Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan Yashnobod tumanida o'z xonadonida giyohvand modda yetishtirayotgan fuqaro aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha bu yerda 22 tup kannabis parvarishlanayotgan ekan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlarining bizga xabar berishicha, Yashnobod tumani Tarnovboshi mahallasida joylashgan xonadonlarning birida taqiqlangan nasha o'simliklari yetishtirilayotganligi aniqlangan. Mana tasvirlardan ko'rib turibsiz, hattoki inson bo'yidan balandligini ko'rishimiz mumkin. Hozir xolislar ishtirokida mana shu nasha o'simligi yulinadi va kerakli hujjatlar rasmiylashtiriladi. Jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari 2 nafar xolis ishtirokida mahallada joylashgan xonadonlarning birini ko'zdan kechirishganda nasha o'simligi ochiqdan-ochiq parvarishlanib kelinayotganligi aniqlandi. Xonadon egasining ta'kidlashicha, turmush o'rtog'i bu giyohvandlik vositalarini sotish uchun emas, balki iste'mol qilish maqsadida yetishtirayotgan ekan. Ammo qonunlarimizda bu kabi o'simliklarni yetishtirish, saqlash, sotish qat'iyan taqiqlangan. Kelib tushgan xabar asosida biz Yashnobod tumani Tarnovboshi mahallasidagi xonadonlardan birida noqonuniy ravishda giyohvandlik vositalari ekilib yetishtirilayotganligi haqida ma'lumot kelib tushdi. Ushbu ma'lumotni tekshirish maqsadida Toshkent shahar Yashnobod tumani Tarnovboshi mahallasiga yetib keldik. Bu yerda olib borilgan tezkor ishlar davomida xolislar ishtirokida belgilangan manzilga kirildi. U yerda xonadon ko'zdan kechirish amalga oshirildi. Ko'zdan kechirish jarayonida xonadonda haqiqatdan ham taqiqlangan ekinliklar, ya'ni nasha giyohvandlik moddasi o'simligi ekilganligi haqida ma'lumotimiz o'z tasdig'ini topdi. Xolislar ishtirokida rasmiylashtirilib olingan 22 tup nasha o'simligi Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. 22 tup taqiqlangan o'simlik Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga tekshirib ko'rishlik uchun yuborildi va ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, mazkur taqiqlangan o'simlik tarkibida faol giyohvand modda mavjud bo'lib, ushbu taqiqlangan o'simlik kannabis o'simligi deb nomlanishi ko'rsatib o'tilgan. Yuqoridagi holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda mazkur holat yuzasidan dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda.